Mana u qiz suv ichayotganda lablari nimalar kuyib qolibdi. Sal kuygan, sal. Deyapti asalim. O'lmagan bizni jonimizga tadbirlarga kirib, kallalarimiz kuyib, quloqlarimiz qizib yopishib qolib turib, deb turib, qo'llarimiz vechni majol bo'lib yururdi. Hech nima qilmaydi jonim. O'tib ketadi, hech ham переживать qilmang u narsaga. O'lmagan, o'lmaydi hech kim kuygan suvdan-ku, ozgina izi ham qolmay ketadi agar suvdan kuygan bo'lsa, olov bo'lsa, boshqa narsa, anaqa keso-peso narsasi tegib qolgan bo'lsa, iz qolib ketadi. Hech ham переживать qilmang. Voy, yuraklarim siqilib ketdi, sizni videosi oxirigacha ko'ribman. Voy jonim o'zimda. Kim bu bolam? Alimentingiz bor a? Dilash? Xotining 17 Pro Max olibdi, o'l. Yuraver, gullari kelyapti xotiningga, mashinalarda yuribdi ужас.